Barchaga salom, do'stlar. Bugungi videoda biz Dachadagi arvoh 3-qismini olamiz va mening do'stim Blast. Tanishing. Hammaga salom, do'stlar, sizlar bilan Blast. Xo'sh, do'stlar, endi bizlar dachani ichiga kirib, mazza qilib dam olamiz. Dachani ichiga kirib ko'rishimiz kerak. Xo'sh, do'stlar. Mana kech ham tushyapti. Blast ham yerda. Mana PlayStation, qancha nimalar bor ekan. Kirib ko'rish kerak. Yotoqxona bor ekan. Stenda. Bu yerga ham yetishimiz kerak, do'stlar. Salom hammaga. Sizlar bilan ko'ngilxushlik qiladigan payt keldi. Ha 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 ha. Va nihoyat tong ham otdi. Blast, uyg'ondingmi? Ha. Ha, yaxshi. Do'stlar, mana Xo'sh, do'stlar. Voy, ana yerda arvoh, yana o'sha arvoh. Voy la'nat, voy la'nat. Yo'q, yo'q, yo'q. Voy la'nat, voy la'nat, ko'rdingmi? Blast, ko'rdingmi? Voy la'nati, bu arvoh bizani haligacha taqib kelyapti. Voy la'nati, tepaga ham chiqib ko'rish kerak, balkim tepada paydo bo'lgandir. Voy la'nati, yo'q bu yerda. Qo'rqib ketdim, do'stlar. La'nati. Uf. Do'stlar, bu yerdan ketishimiz kerak. Bu arvoh taqib kelyapti bizlarni. Xo'sh, do'stlar, uf, qo'rqib ketdim. La'nati, bu arvoh bizni haligacha taqib keladi, menimcha. Ertaga tong ertaga ketamiz ish qilib. Da, xo'sh, pastga ham tushib ko'raylikchi. Свет larni kim o'chirdi? Blast, sen nimaga свет larni o'chirib chiqding? Men o'chirmadim. Oylan, nimaga o'chirma? Unda kim o'chiradi? Bizlardan boshqa hech kim yo'q-ku bu yerda. Voy la'nati, nimalar qilyapti? Menimcha bugun qattiq charchabman, la'nati. Hattoki chiroqlar ham o'zida o'zi o'chib yonyapti. Bo'ldi, свет larni yoqib chiq. Oh. Bittasi qoldi. Men bugungi videodan juda ham qo'rqyapman. Nimagadir bu arvoh haligacha bizani taqib kelyapti. Qo'rqib ketdim. Do'stlar, mana tun ham tushdi. Xo'sh, do'stlar, endi yotishga. Kel. Mayli, uxlab olishimiz kerak. Juda ham qattiq charchabman. Bo'ldi. Hay, charchab. Ofiya qiz. Ofiya qiz. Nima? Pastda nimadir bor. Nima, Blast, nima bo'ldi? Chuqur bor ekan. Nima, qani? Qayerda? Kel. Voy la, bu qayerdan keldi? Boya yo'q edi-ku. Voy la. Bu yerda qandaydir joy. Tushib ko'raylikchi. Voy la, qon, qon. Oh, nima bu? Qandaydir sandiq. Ochib ko'raylikchi. Qonmi? Nima bor ekan? Xo'sh, qandaydir bu la'natlangan dacha. Bu yerga ketma, bu yerdan ketmasangiz, arvoh sizlarni tirik qo'ymaydi. Qanday yozuv bu? Nima? Qanday nimadir yozib ketishibdi bu yerga. Bu yer la'natlangan dacha ekan. Voy la'nat, demak bu yerda arvoh bizni taqib qiladi. Do'stlar, ana tong ham otibdi. Bizlar Ochilmayapti. Nima? Qanaqasiga? Mana ochib bo'lmayapti. Voy la'nati, eshiklar qulflangan, qanday qilib ochib bo'lmadi? Oynalar ham sinmayapti. Nima? Voy la'nati. Bu yerda endi qanday chiqamiz, do'stlar? Voy la'nati. Qanday edi? Bu arvoh bizani ta'qib qilyapti. Voy la'nati. Do'stlar, nima edi u? Oh, charchab ketdim. Ofuyi qiz. La'nati. Orqangga qara. Arvoh. Voy la'nati, yana o'sha arvoh, yana o'sha arvoh. Yo'q, yo'qol bu yerdan, bizdan nima xohlaysan? Ha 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 ha. Sizlarni tirik qo'ymayman bu yerdan. Hech kim ketolmaydi endi meni qo'limdan. Ha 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 ha. O do'stlar, nima dedi u? Nima dedi yaramas? Blas, sen ham eshitdingmi? Ha. Voy la'nati, u bizlarni ta'qib qilyapti. La'nati, mana bu eshiklarni ham ochib bo'lmayapti. Nima qilamiz endi? Tepadan, ha, bu yerda tepaga chiqadi yo'l bor ekan, shu yerdan chiqib ko'raylikchi. Huh, Hey, pastga tushib bilmaymiz baribir. Pastga tushib ketsak, O'lib ketamiz. Voy la'nati. Endi nima qilamiz? Huh, pastdan balki chiqish yo'li bordir, qarab ko'rishimiz kerak. La'nati, oynalarni ham buzib bo'lmayapti. Voy la'nati, bu yerdan tezroq ketmasak bo'lmaydi. La'nati, mana shu oynalarni ham sindirib bo'lsa, allaqachon bu yerdan ketgan bo'lar edik. Huh, sindirdim oynalar. Huh, balki bu yerdan nimadir qilish kerakdir. Bu yerda o'tirishimiz xavfli, ana arvoh bizlarni haligacha ta'qib qiladi bo'lmasa. Huh, nimadir o'ylash kerak. Xo'sh. Ofuyi qiz. Qochib ketaylik. Eshiklarni ochib bo'lmayapti. Bo'lmasa hozir ketar edik. Eshiklarni ochib bo'lmayapti, eshiklar qulflangan. Xo'sh, nima qilsak ekan? Balki qaraylikchi. Do'stlar, pastni ham qarab ko'rishimiz kerak. Balki eshiklar ochilgandir. Va ochib ko'raylikchi. Voyla, ochildi. Eshiklar ochildi. Tezroq narsalar olish. Men qochdim. Yes. Yo'q. To'xta, narsalarni olishimiz kerak-ku. Men olganman. To'xta, men ham olib olay. Meni boltam bor edi mana bu yerda. Ha. Bo'ldi. Yetdik. Do'stlar. Pastga Blas, qayerdasan? Tezroq ketishimiz kerak. Va ochib, voy la'nati. Voy la'nati, yana ochilmay qoldi bu eshik. Blas, qayoqdasan? Blas, qayoqdasan? Mana bu yerga tushding meni. Blas. Blas, qayoqqa ketding? Balki tepaga chiqibmi? Yo'q, bu yerda ham hech kim. Voy la'nat, Blas, qayoqqa ketding? Tepadamisan? Blas. Blas, qayoqdasan? Ha, Blas qani? Ketib qoldimikin? Yo'q, men bir o'zim tashlab ketmaydi-ku. Voy la'nati. Yo'q. Endi bu yerdan qanday chiqaman? La'nat, eshiklar ham ochilmayapti. La'nati, ochil, ochil, hu, ochil. Hu, la'nat, eshik ochilmayapti. Ha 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 ha. Voy la'nati, kim hozir? La'nat, yana o'sha arvoh. La'nati, sen, men do'stim qayoqda? Sen o'ldirdingmi uni? Voy la'nati. Nima? Ha ha ha, seni do'sting yo'q endi. Endi navbat seniki. Ha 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 ha.